inson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga. Shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq. Erkakning erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q. Lek sabri sanalsa 40 mingdan ziyod. Erkak zotiga, erkak zotiga. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Hey, nogahon minsa u g'azab otiga. Siz ojizalar haqiqat qani? Deysiz sizga mehr bizdan yuqqande. Unutib gohida chap qovurg'ani. Aytasiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onamsiz yorim gulgun yanoqsiz. Chiroyingiz zo'rdir oy bisotidan. Ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz. Payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Erkak zotiga, erkak zotiga. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Hey, nogahon minsa u g'azab otiga. Ermak qilmang sira erkak qalbini. Siz uchun kezing yetdi dunyo qiru adrini. Uning yelkasidek tog' yo'q siz uchun. Oson tutmang sira erkak aqliga. Siz suyguncha ko'ngli so'lib bo'lgaydir. Fido aylang jonni g'azab jahliga. Kulmay yashab bir kun kulib o'lgaydi. Erkak zotiga, erkak zotiga. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Hey, nogahon minsa u g'azab otiga. Shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Hey, nogahon minsa u g'azab otiga.